Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan fizika olami kanalida Odilbek va Akbar abituriyentlar uchun biroz chalg'ituvchiroq bo'lgan bir masalaning tahlilini ko'rib o'tamiz. Qanunda boshladik. Demak do'stlar, darsning boshlanishidan avval sizlarga bitta savol bilan murojaat qilmoqchiman. Bu savolning javobini esa darsning oxirida berib o'tamiz. Demak, savolning mazmuni quyidagicha. Sharning O nuqtasidan bir xil massali uchta sharchani sharning A, B hamda S qismlari tomon yo'naltiramiz. Ya'ni bir xil vaqt momentda qo'yib yuborganimizda qaysi bir sharchi manzilga birinchi bo'lib yetib keladi? Demak, savolning javobini darsning oxirida berib o'tamiz. Shunday qilib biz sizlar bilan istedan testlar to'plamay, mexanika bo'limidan quyidagi masala tahlilini ko'rib o'tamiz. Masala sharti quyidagicha: elektropoyezd 12.00 da jo'nab ketishi kerak. Yo'lovchining soati 12.00 bo'lganda elektropoyezdning oxiridan oldingi vagoni uning yonidan o'ta boshladi. Agar bu vagon 10 sekundda, oxirgi vagon esa 8 sekundda o'tgan bo'lsa, yo'lovchining soati necha sekund orqada qoladi? Bu masalani yechishda quyidagi testlar qo'llaniladi. Demak, bu masalani ishlashda quyidagi formuladan foydalanamiz. Dastlab fikrlab olamiz. Bu yoqda soat 12.00 da poyezdimiz yo'lga chiqqan. Ammo yo'lovchimizning soati orqada qolganligi sababli poyezdning bir qismi o'tib ketishga ulgurgan. O'sha qismi o'tib ketishi davomida poyezdimiz shu formula bilan aniqlanuvchi boshlanish tezligiga erishgan bo'ladi. Endi xuddi shu formulani shu ifodani birinchi ifodaga qo'yib topamiz. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun birinchi vagon uchun, ya'ni birinchi vagon o'tayotganda birinchi vagonimiz 10 sekundda o'tgani uchun bu yoqdagi vaqtlar o'rniga 10 sekundni ifodasini qo'yib ketmoqdamiz. Lekin yuqorida ko'rib turibmizki, vagonimizning o'zidan A tashqi ketdi. Tashda bu yoqda demak bu formulani sal soddalashtiramiz. Xuddi shuningdek, bizga ikkinchi vagon 8 sekundda o'tganini aytmoqda. Demak, bu ikkita vagon o'z-o'zidan 18 sekund davomida ikkalasi ham kuzatuvchidan o'tib ketgan bo'ladi. O'shandan foydalanib, quyidagi tenglikni ham yoza olamiz. Faqat bu yoqda yana bir marta eslatib o'tmoqdaman. T vaqtining o'rniga 18 sekund ifodasini qo'yamiz. Sistemani birgalikda ishlab, biz tashqi vaqtni topa olamiz. Ya'ni buning uchun birinchi qismni ikkinchi qismga bo'lamiz. Thank you.
sekund miqdorini orqada qolgan edi. Shu bilan bizning masalamiz yakuniga yetdi. Demak, men darsimizning boshida berib o'tgan masalamizning javobiga to'xtalmoqchiman. O'ylaymanki, siz dars davomida masala ustida bosh qotirib o'tdingiz degan umiddaman. Xo'sh, birinchi tarmog'imizning uzunligini men L1 deydigan bo'lsam, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, bu diametrga teng. Ikkinchi tarmog'imizning uzunligini men L2 deb belgilab olsam, diametri ko'paytirilgan cosinus alfaga teng. Bu yerda esa alfa burchak, ikkita tarmog'i diametri bilan bu tarmog' orasidagi burchakga teng. Uchinchi tarmog'imizning uzunligini L3 deydigan bo'lsam, bu ham diametri ko'paytirilgan cosinus betaga teng. Bu ham diametr bilan uchinchi tarmog' orasidagi burchak. Xo'sh, endichi har bitta tarmoqga tarmoqdagi charchaga uch xil tezlanish ta'sir qiladi. Demak, birinchi tik bo'lgan tarmoqga kishi, ikkinchi tarmoqdagi charchaga esa juda ko'paytirilgan cosinus alfa dagi tezlanish ta'sir qiladi. Uchinchisiga esa juda ko'paytirilgan cosinus beta. Demak, biz yo'l formulasini yozadigan bo'lsak, L teng a t kvadrat tasim 2. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, L'da ham jilarda ham, tezlanishlarda ham cosinus alfa qanday kelganiga ular qisqarib ketadi. Demak, biz shunaqa xulosa qilishimiz mumkinki, uchta charchani bir xil momentlarda qo'yib yuboradigan bo'lsak, ular manziliga bir xil vaqtda yetib keladi. Xo'sh, demak, darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, biz mamnunmiz. Demak, videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, hamda kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lishni unutmang. Zero, biz faqat sizlar uchun ishlaymiz. Okay.